Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Qo'limizda iPhone 12 Pro telefoni, buning ichida iCloud bor. Hozir buni prashivka qilaman, sababi sizlarga ko'rsatib beraman. Qanaqa holatlarda ko'pincha to'pa tuzuk telefon qanaqa iCloudga tushadi, deyishadi. Bunaqa tushadigan holatni tushuntirib beraman sizlarga. Ekran kodini ko'p xato tergandan, ekran kodi bo'lsa, yoki mannaqa prashivka qilib olganda iCloudga tushadi. Demak, iCloudga tushgandan keyingi holatni sizlarga ko'rsatib beraman, qanaqa qilib iCloudtan o'tish kerakligini. Xuddi shu telefonni prashivka qilib olganmiz. Az dostlar prashivka ketyapti. iTunes orqali iCloudga tushganini ham sizlarga ko'rsatib beraman. Mana do'stlarim, iCloud bor. Uje mana men sizlarga Wi-Fi ulab ko'rsatishim shart emas, chunki mana ulangan. Endi buni iClouddan yechamiz. Bu uslugamiz 30 minut vaqt oladi. Hozir iCloud bor telefonimiz ana Mac kompyuterimizga ulaymiz va kerakli dasturni kirib olamiz. Mana iPhone'imizdan uladik. Bizga mana bu Hermes dasturi kerak bo'ladi va Start Progress'ni bosamiz. Start Progress ketyapti uje. Bu iPhone 12 Pro telefoni, mana ko'rib turganingizdek 12 Pro telefoni va iCloud holatida. Mana ko'rib turganingizdek, uje zakaz berishimiz mumkin. Uje device support deyapti, demak, hozir endi unlockspro.com saytimiz orqali zakaz beramiz. Hozir telefonimiz ana endi boshqa kompyuterimiz bo'ladi, zakaz berish uchun. Hozir imekasini men kopiya olib olaman va iCloud borligini sizlarga isbotlash uchun birinchi chek qilamiz. 380 ming so'm o'ka. Mana uje chek qildik, uje ketyapti. Endi bizga 12 Pro telefonini modelni qidiramiz. Mana ko'rib turganingizdek 12 Pro telefoni. Biz imekasini uje qo'yamiz va zakaz berib yuboramiz. Uje 8356, 8356. Demak, uje zakaz ketdi. Zakaz ketdi va mana bu yerda iCloud borligini ko'ryapsizlar. 30 daqiqa kutamiz va keyingi videoni sizlarga ochilganini sizlarga ko'rsatib beraman. Mana hozir telefonimizni iCloud. Sabrim chetamayapti, uje hozir email historiyasini ko'raylikchi. Qanchada bu? Oh, uje iPhone 12 Pro imiz iCloud'dan yechildi degan xabar kelyapti. Demak, hozir buni imekasini uje biz kopiya olamiz deb bitta servisdan tekshirib ko'ramiz. Ana hozir servisdan yana bir bora tekshirib ko'raylik va Wi-Fi ulangan holatda telefonimizni keyin ko'ramiz. Oh, juda ham zo'r. Hozir FMEOF tayyor. Hozir telefonimizni 12 Pro telefonimizni mana ko'ryapsizlar. Hozir bir marta o'kay. Aktivatsiya qilib olamiz. Bo'ldi. Hozir bir marta. Azgina sabr. Chunki katta riskavat bilan qildim. Mana ko'ryapsizlar, uje iCloud'dan o'tib ketdi aktivatsiyasi. Kimga shu uslugalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Eslatib o'tamiz. Uslugi bu pulli uslugi keyin bizni o'ta mana misol uchun 250 dollarlik uslugiga hech qachon biz 100 dollar qilib bera olmaymiz. Shuni ham hisobga olinglar, keyin ko'p o'ta narxlarda juda ham mana 250 300 dollarlik uslugalarni 100 dollar beraman, 50 dollar beraman, unaqa narsa ketmaydi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bizani bezovta qilmaganinglar yaxshiroq. Kimki shu uslugalar kerak bo'lsa, yozinglar, tekshiramiz va sizlarga bo'ladigan narxlarni sizlarga aytamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu xizmat 100% iCloud'dan yechiladi. Mana ko'rib turganingizdek, iCloud bor edi, bu uje iCloud'dan to'laqonli 100% yechildi. Kimki shu uslugalar kerak bo'lsa, bizga bog'laninglar va seriyaning nomerini bizga jo'natinglar, tekshiramiz va mana bu xizmat orqali buyurtmalar bajariladi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Dastur ustivini barcha kanallarga a'zo bo'lishni unutmanglar.